Paqt, ha? Sabzi sal so'libdimi deyman. Bu yoqda ov bo'lmasa. Alkashga yerga berasiz. Giydi ekan. Ol qilmishdek Qimichida akagina xaridor. Hamma yordam yaxshi bo'lmasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. 18 ming olam podshohi Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salomlar, salovatlar bo'lsin. Assalomu alaykum birodarlar. Charchamasdan yuribsizlar. Xudo xolasa biz yana Yilparvar Otash Alimdan loyihasiga keldik. Hormayli okalar. Tuzumlar. Salomatli ular. Assalomu alaykum. Salom. Shekin qandaysiz? Maza zo'rmi? Ishlar zo'r. Sog'lik yaxshimi? Bo'yatdim. Bo'lyapti mana. Yomg'ircha ham tomchilayapti. Yomg'ir- Ey, hormay! Salomat bo'ling. Tepadan qarayaptilar, tepadan. Zo'rku, o'ziz qanday? Charchamayapsizlarmi? Qum tugayapti aziz do'stlar, qum olib kelishimiz kerak. Mana qumimiz pusta. Qum olib kelishimiz kerak. Kecha ham aytdim, bironta mard chiqmadi lekin qum olib beraman deydigan mard chiqmadi. Endi chiqib qolar ha? Mana kelinglar, qani yurtdoshlar. O'layjonlar. Hormanglar. Salomat bo'linglar. Yaxshimisizlar? Qayerdan chiqyapsizlar tepaga? Narondan chiqdinglar. Bir chiqib ko'ramizmi? Bahodir. Loy! Yom! Bismillah. Nima tushaylikmi? Qayoqqa qolmaydi? Loy bor-ku. Nima keldimi deydi. Baliq nima qilar? Paxta sinadi. Emas unda. Yo, bismillah. İyi. İyi. Qo'rqdi. Hormanglar. Salomat bo'ling. Mana Bahodir. Mana taxtani bosib yuraveringlar. Ha, yuramiz hozir. Tushib ketmasak bo'ldi pastga qarab. Shunimi? Bosing. Zilka, zilka faqat. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Mazali. Sog'lar zo'rmi? Charchamayapsizlar? Shukuringlar qanday yaxshi? Hammani ko'taradimi? Bemalol, bemalol. Manaki. Odatcha qanday? Sog'lar zo'rmi? Charchamayapsizmi? Ikkinchi etajga ham chiqyapmiz-da. Chiqimiz. Ana shunday. Ha. Mana uni orasi kattaroq. Mana ulardan yo ko'zim ko'r shunday ko'rinyapti. Ha, Ha, ya qisqa ekan. Ha, mana bu, mana buni sal bunday qilsak bo'ladi. Ha, Avval ne farqi yo'q. Ne farqi yo'qmi? Sen o'rtani katta qilibsizlar-da, burchakni kichkina qilibsizlar. O'sha yoqqa odam ko'p o'tiradi. Deraza baland bo'lib ketgan. Yo'q, olamiz. Bir g'ish olinglar. Maslahat, ya o'zlaring bilasizlarda. Oddosh bittasini olib tashlang. Qayerda baland bo'ladi? Mana oyog'ingiz tagidan ketgan. Bu hali 2 kun. 5lik reka qoqasi hali. 5 Ustidan. rekanın ustidan dispi bor. Ha, shuncha reka ustidan dispi. Ha. Qaranglar mayli. Ko'zga qaranglar. Farqi yo'q. Telefon qildingizmi? Ha, hozir keladi. Nima dedi? Olib kelaman. Olib kelaman dedimi? Necha minut kelaygan? Endi hozir telefon qilamiz-da. Cham pul. O'sha narxni berasiz-da. Nechi O'sha pul narxni dedi? dedi, 900 olib ketgandim, 1 million olib ketgandim. Yo, uncha qimmat emas edi. Necha pul qilib beryapsan dengda? Hozir so'raymiz. So'rang qani. Arzonroq 750 ga olib keluvdim, ha? Ha, to'proqni nechi pul oladi? To'proqda oluvding shuni. Ha. 900 mi 1 million nechi pul beruvdingiz-da? 100 ming qaytarib beruvdi, bilasizmi? Uni so'rang qani. Umrzoq Kamas. Shundaymi deyman. Ova. So'rang qani. Yomg'ir sepalab turibdi. Yo'q, mana to'lib keldi, bitib keldi. Ha, böyle singan bo'ldi. Peki sen. Hayır, onu siz yol teyden ikiden. Qo'yaveraman olib kel. Bu ikkita bittasi. Ha, Umurzoq. Mana Otabek bilan gaplash. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yo'q, zo'rmi, Otabek? Charchamayapsizmi? Sog'lik yaxshimi? Kerak beraveramiz. Rahmat, rahmat, birga bo'lsin. Qachon kelasiz, xudo xolasa? Xudo xohlasa hozir yuklatib bo'ldim. Hozir endi chiqaman. Arandaman, qovushimgaman. Ha, kelib qolar ekansiz. Nech? Bir soatga yaqin borib qolaman. Yarim soatdan o'tib bir soatda borib qolaman. Qancha qilib beryapsiz uni qumni? O'zi 1 200 000, 1 300 gacha to'kilyapti. Sizga 1 millionga to'kib beraman. O'tgan safar 900 ga to'kib beruvdingiz-ku? O'tgan safar 1 million to'kib 900. 900 to'kuvdingiz-ku? 1 million. Betonni qumini 1 millionga to'kib beruvdim. Uzoqdan olib kelinganida mayli deb 1 millionga yaxshi qum to'kib beruvdim. Bu lekin shkaturkaniki bu. Shkaturkaga ham ketadi, shibin qo'shsangiz betonga ham ketadi. Sredniy yaxshi qum olib boryapman hozir. Kelishtirmaysiz buni 1 million deb. Otabek aka o'shani ham 1 200 000 bo'lib qo'ysa ham 1 100 000 sotilyapti-da o'zi. Ha, sunnatiga biron narsa o'tarsiz. Ha, yurolmay Otabek aka. Bir 50 o'tarsiz. Ha, kelavering, bo'lmasa gaplashamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Mayli, davay. O'ylanib qoldi yigit. Mang. Mang. G'ishchichi? G'ishchi. G'ishchi dam olsin bugun. Yomg'ir yog'yapti. Teraylikda nima G'ish qilamiz? hozir nechta keldi o'zi? Ana yoqda 1800 ta bormi? 1800 ta keldida kecha. Yo'q, Ha, yana ikkita olib keldi, bitta uchta olib keldi. 3 ta keldi. 3 ta keldi-da. Uchta keldi-da, bor, kerak emas. Uchta keldi. Ikkitani bilaman-da. Ikkita tushira oldik, bitta mana bu ichkariga tushira oldik. Uchtadan keyin bitta keldi. Ikkitadan keyinda Ikkitadan keyin bitta keldi. 3 ta bo'ldi. Bitta keldi. Qayerqa ikkita keldi? Bitta Kecha ikkita keldi. O'sha avval ikkita keldi. Bergami? Man kelgan kunim tushirilgan edi ikki reysida 1800 ta g'isht bor dedi. Bitta belgi olib keldi. Ikkita olib keldi, bitta belgi yana kecha. Ya. 400 kelibdi obshi. 400 keldi. Obshi 400 kelibdi. Ha. 3600 ta g'isht kelgan. Ha, sotildi. Men kam deyman-da, nima deyay? Ha, o'layjonni ya. Bu yoqqa qanday o'tyapti ular bahor? Tomondan qo'yasan, nima deyman? Qo'rchoy tomondan qo'yasan. Mana shu yoqqa kirib qol. Ha, u Ay, boshdan keldi. Otilib kirgandan buyoqda hech narsa yo'q bo'lsa. Zo'r bo'ladi, unday bo'lsa tushib ketasan-da past. Ana yurtdoshlar juda ham chiroyli va zo'r holatni ko'rib turibsizlar mana. Mana shu yergacha bo'pti mana. Bo'yim 1.90 bo'ladigan bo'lsa, ha? Shayximga kelibdi, endi hisobini olaveringlar. 1.90. Ana ko'z tegmasi aziz do'stlar. Borlaringizga shukr, mana shunday bir chiroyli holatga keltirdik mana. Mashalloh. Qayeri? Oho. Chang bo'ladi endi. Stroyka bo'lgandan keyin, ha yurtdoshlar, layklarni bosib kuzatishda davom etinglar. Qayerga ketyapsiz, dollar bu? Qayerga? Ha. Kimniki? Akanikimi? Ha, malades, gap yo'q. Bozorlik qilib bo'lar edi bu. 1 millionlik narsa olib bo'lgan. Ha, so'kinmang. Kirpich. Mana, mana, qaynim mana. Ey, yashang. Baraka toping. Ertan keling endi. Qo'yib. Bo'ldi, bo'ldi. Tog'angiz qayerga yursa, o'sha arkasidan borib kelavering. Uchamiz yuramiz endi. Boramiz. Bular ishonch. Mana uni taxtanaqa totish ko'p paket qilib olganda bular taxtani. Taxta baqqa borishi kerak edi-da. Yurolmayapti-da bu. Alam, alam, alam. Qiynalsin deganda. Qiynalsin degan. Hali ham sizlar bilan 8 ta barmog'im ishlayapti. 8 ta, 9 ta yemayman. Sakkizta barmoq bilan ham ishlashni o'zi bo'lmaydi sizlar bilan. Sizlar ko'pchil. Armatura ko'p. Ha? Armatura ko'p. Armatura ko'p, barmoq kam deydi. Talab keladi, talab keladi, tez kel. Kim 12 soatdan beri ishlayapti bajarib yoqqan. Mayli ular. Saning ham boraman yordam yaxshi bo'lmasin. Ana. Shu qator bilan loy tugadi. Shu qatorni loy tugatib berardim, bo'ldi. Давай, g'ishtdan bering, g'ishtdan. Bo'la. Qachon? Holatdan Yaramaydi. Ha. Ketamiz deyapsiz-ku. hali ketasiz. Hali ketasiz. Pul yo'q. Olcha bozor. Ha, pulni nima qilasan? Pul o'lsin, ey, pul o'lsin. Pulsiz hayot bo'lmaydimi? Ha? Hamma esa xalq o'tgan kunda. Yo'q, e? O'zida tafan gado. Keldi. Otabek aka. Otabek aka. Ha? Futbolkangizni tiqing ichkariga. Islom ekan, islom. Ha, nima dedi islom? Qo'lim zaynitki, qanday ko'taraman? Ha, ko'tara olmasin. Ish bo'lyaptimi? Ko'tarsam meni ham milisa chaqirib qo'ysachi. Ha, milisa nima chaqiradi? Qamalib ketaymi? Ha, bojangiz uchun qamalsangiz nima? Ya, boja. Qamalib ketay. Nima qiladi? Nima qiladi? Qara, yurma sayoq, yeysan tayoq degan. Ha. Umar Hayyom aytgan. Yaxshi. Gap qilmadimi? Yo'q. Ha, shuda. Nima topasan? Ilma topasan. Yashang. Ilma topasan. Bir kattani gapini qilish kerak. Mana bu ham bo'lmayapti, bir kattani gapi. Kechqurun qaronga yurmas kerak, uygina yotish kerak. Yotinglar uygina. Ha. Hozir uradigan zamon emas, tayoq yeydigan zamon. Ha. Ha, yotib olib, shashlik Samarqandni noni, G'ijduvonni shashligini yeyib yotmaydimi? Shunday. Bizni orqasidan yurib, qamalib. Ha. Shashlik yeyib yotish kerak. Endi beradi, shashlik olib keladi. Samarqand noni olib keladi. Uyga beradi. Qo'ldan ish kerak hozir. Bo'ldi, tamom. Bo'ldi, tamom. Ana endi qumni kutaylik qani, xudo xolasa. Ko'chaylik. To'proq olib kelib, bo'lmadi. Odam foydalanish kerak-da. Shunday. Buni she'ri bor. Havodor u havodor. Toldan boshqa mevang bor. Ha. Tol qimishdek meningda akagina xaridor degan gaplar bor. Kim aytgan? Uni bizni shogirdimiz Xudo rahmatli. Ha, o'tirmaydi. Qahramon aytgan. Qahramonjon. Jon. Qahramonjon, jon qahramonjon. Kela qolingsiz mana bu eshikka. Hey. Keladi. Kelaman dedi-ku. Sal anonsi bor, problemasi shuni hal Bular narsalar turibsizlar. Keladi, xudo xolasa keladi. Bitta